Bu Minecraft, lekin har kuni u tobora reallashib boradi. Oldin har tong bir xil edi, zerikarli va oddiy. Lekin bu safar hammasi boshqacha bo'ladi. Har safar uyg'onganingizda Minecraft reallashib boradi. Avvaliga oddiyroq realizm, keyin esa tong otgani sari yanada haqiqiyroq bo'laveradi. Maqsadimiz esa Ender Dragonni zabt etib, Minecraftni to'liq realistik qilish. Bularning barini esa hardcore, ya'ni eng qiyin rejimda qilishimiz darkor. Va buni amalga oshira olamizmi, yo'qmi? Shuning uchun videoni oxirigacha tomosha qiling. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar soni 98% tashkil etyapti. Men esa har bitta videoni to'liq 18 soat tinmay montaj qilaman. Shuning uchun tezroq kanalga obuna bo'ling va videoga like bosib qo'ying. Biz esa O'zbekistonda hali chiqmagan эпический videolarni e'tiboringizga havola etamiz. Barchaga assalomu alaykum. Demak, biz boshlaymiz. Hozirda qaranglar, bozorda hech qanday o'zgarish yo'q. Tez orada yotib turganimizdan so'ng reallashib boradi. Demak, hozir birinchi ishimiz daraxtdan boshlaymiz. Daraxt chopamiz. Daraxtlarimizni yog'ochga maydalab, верстак hamda cho'plar yasa olamiz. Hamda mana bu yerga верстак ni qo'yib, o'zimizga tosh qazishimiz uchun boshlang'ich resursimizni yasaymiz va tosh qaziymiz. Bu yerdan chiqib olgach, o'zimizga toshli aslahalarni yasashni boshlaymiz. Bu yerdan chiqib olamiz hamda o'zimizni resurslarimizni taxlab, верстак ni olamizda, juda ham ko'p bizga daraxtlar kerak, shuning uchun daraxtlarni chopishni boshlaymiz. Bu yerda chopgan daraxtlarimizni yog'ochga maydalab olamiz, bu yerda верстак ni qo'yamiz, qayiq yasaymiz hamda endi biza g'or topishimiz kerak. Albatta, g'orda resurslar bizga juda ham kerak bo'ladi. Buning uchun biz hozir ikkinchi orga o'tib olishimiz kerak. Demak, qayiqni olamiz va g'or izlashimiz kerak. Shu atrofda g'or bo'lishi kerak. Nihoyat bu yerdan g'or topdik. Endi bu yerda barcha kerakli resurslarni yig'ib olamiz. Yana bitta g'or topishimiz kerak. Demak, mana bu yerda yana bitta chuqurlik bor ekan, bitta borib ko'rishimiz kerak. Demak, vau, juda ham ajoyib pastda g'or bor ekan. Endi bu yerdagi barcha resurslarni terib olamiz. Hozirda man o'lishim mumkin, juda ham yomon ahvoldaman. Demak, ana yerda qandaydir yorug'lik ko'rinyapti, bitta ko'rishimiz. Vau, juda ham ajoyib qishloq bor ekan va tezroq borishimiz kerak. Mana, do'stlar, biz qishloqqa keldik. Endi tez yotamiz hamda ertalab yangicha realistik hodisani guvohiga aylanamiz. Demak, tong va, do'stlar, juda ham ajoyib, mana bunaqa qaranglar teksturani. Bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Ну, itemslarda hozircha ta'sir qilmagan, lekin, do'stlar, atrof muhitni qaranglar. Voy, barglarni qaranglar, do'stlar. Do'stlar, bu birinchi kun, hali oldinda bizni juda ham ajoyib hodisalar kutyapti. Bizga hozir ovqat kerak, mana bu somonlar yig'ishtirib olishimiz kerak. Demak, hozir biz o'zimizga ketib yasab olamiz. Demak, tosh qayerda edi? To'g'risi bilmayapman, do'stlar, bu teksturani tosh qaysiligini. Demak, hozir mana bu barcha somonlarni yig'ib olamiz. Somonlarimizni bug'doyga maydalab, o'zimizga nonlar yasab olamiz. Endi bemalol qo'rqmasdan выживание qilsak ham bo'ladi. Endi mana bu narsalarni qo'yamiz va tezroq temirlarni eritib olamiz. Ajoyib, mana bu temirchini uyi bor ekan, qani ish qilib yaxshi narsa paydo bo'lsa сундук ida. Vau, juda ham ajoyib, do'stlar, o'zimizga kerakli narsalar ekan. Narsalardan foydalanishda boshlaymiz. Demak, temirchini uzr so'raymiz, lekin bu narsalar bizga juda ham kerak. Juda ham ko'p temir bor, lekin hozir nimaga golemni o'ylayapman? Menimcha, bu menga odat bo'lib qolgan bo'lsa kerak. Pishgan temirlarimizni olamiz va o'zimizga kerakli resurslarni yasashni boshlaymiz. Nihoyat endi biz full броня miz. Endilikda mana bu yerda qaychini yasaymiz hamda ko'p junlarni yig'ib chiqishimiz kerak va bular juda ham bizga kerak bo'ladi. Bu junlardan o'zimizga juda ham ko'p yotoqlar yasab olishimiz kerak. Bu endi dragonni o'ldirishimiz uchun juda ham az qotadi. Hozir juda ham hayratdaman, chunki qishloq oldida lava pol bor ekan va bu orqali biza portal yasaymiz, do'stlar. Qani, let's go. Portalimizga kiramiz va nihoyat biza Nether olamga boryapmiz. Kirdik, endi biza hozir juda ko'p oltinchilarni yig'ib olishimiz kerak. Hamda o'zimizga bitta etik yasab olmasak bo'lmaydi. Bu albatta piglinlardan himoyaga o'tishimiz uchun. Do'stlar, bizga bastion kerak va hozir piglinlarni topishimiz kerak. Demak, hozir vau, juda ham ajoyib, do'stlar, yangilandi. Bu mana qaranglar, do'stlar, umuman boshqa darajadagi tekstura paklar bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Xuddi bir realistik o'xshaydi. Bug'larni qaranglar, do'stlar. Xuddi men boshqa olamga tushib qolgandayman. Atmosferaga gap bo'lishi mumkin emas. Menga juda ham yoqyapti, do'stlar. Bu yerdagi oltinchini olamiz. Yaxshi. Vau, juda ham ajoyib, do'stlar. Fortress topdik, lekin bizga bastion kerak edi. Mayli, do'stlar, hozirda bu yerga tushib olamiz. Endi bizga hozir blaze spawner kerak. Hozir shu atrofda bo'lishi kerak. Demak, do'stlar, biz blaze spawner topdik. Endi bittama-bitta blazerni o'ldirishni boshlaymiz. Demak, spawn bo'lishini kutishimiz kerak. Va juda ham ajoyib, do'stlar. Уже 4-kun, 3-kun, do'stlar. 12 ta yetadi, do'stlar. Endi bizga hozir bastion kerak. Bastionni qisqa pauza ichida topamiz. Bastionni topdik, do'stlar, juda ham ajoyib. Lekin kirish juda ham qiyin bo'ldi bu yerga. Eng muhimi topdik. Hozir endi bizga juda ham ko'p oltinlar kerak. Demak, mana bu yerga tushib olishimiz kerak. Avval birinchi navbatda pastda sandiq bor ekan. Sandiqni ochishimiz kerak albatta ehtiyotkorlik bilan. Chunki bu yerda juda ham ko'p piglinlar bor. Hozir demak, ajoyib, hozir orqamizda hech qanday piglinlar yo'q. Demak, voy, bo'lishi mumkin emas. Ikkita qadoqchi piglinlar bor. Asta tushib olamiz endi bir amallab. Demak, yaxshi, hamma narsa olamiz. Bo'ldi, kerak bo'lsa yo'q. Endi mana bu yerdagi hozir oltinni olishimiz kerak. Oltin blok bor ekan, demak, bu yerga olamiz. Ajoyib, mana bu yerda sandiq bor ekan, o'zimiz kerakli narsani olamiz. Tepada piglinlar bor. Ehtiyotkorlik bilan pastdan сундук ni ochishga harakat qilamiz, do'stlar. Hozir mana pastdan qazyapman. Demak, mana bu yerdan qazib olamiz. Aha, yaxshi. Hozir bu yerda сундук bor, tepadan chiqsam ham bo'ladi, lekin hozir u yerda piglinlar bo'lganligi uchun asta ehtiyotkorlik bilan olishim kerak. Demak, bu yerda o'zimizga kerakli narsani olamiz. Endi bu yerda ikkinchi сундук ham bor, ikkinchi сундук ni ham olishimiz kerak. Demak, yana qazishda davom etamiz. Hozir shu atrofda yana ikkinchi сундук ham bo'lishi kerak. Uni ichida ham kerakli narsalar bor albatta. Demak, mana bu yerda yopib olamiz, boshqa piglinlar kelmasligi uchun, hujum qilmasligi uchun albatta. Demak, yaxshi. Endi сундук ni bemalol ochib olamiz va juda ham ajoyib, o'zimiz kerakli narsalar uchun yo'q ekan. Va сундук ni ochib chaqirishimiz kerak piglinlarni, albatta ular bilan trade qilishim uchun. Qani, сундук ni ochamiz. Aha, chaqirdik. Demak, endi bu yerga oltinlarni tashlaymiz. O'rtacha ikkita, uchta piglin kerak, tezroq ko'z chiqishi uchun. Albatta, trade'da ko'z tezroq chiqishi uchun bizga ko'proq piglin kerak. Demak, mana ulishimiz kerak, boshqa ilojimiz yo'q. Qani, kela qol, piglinjon. Yaxshi. Bu yoqqa, mana bu yerga tusha qol. Aha, ajoyib. Xo'sh, demak, o, 3 ta piglin, juda ham ajoyib. Endi biza hozir o'rtacha bir 10 ta yoki 12 ta ender pearl kerak bizaga. Xo'sh, demak, mana bu yerdan netherite bor ekan. Demak, do'stlar, wow, juda ham ajoyib. Уже bittada ender pearl bo'ldi. Уже 3 ta piglin bo'lganligi uchun juda tez trade qilishyapti. Ajoyib. Hozir hech qanday yangilanish yo'q. Demak, go'shtlarni tashlab yuboramiz. Wow, juda ham ajoyib, 3 ta pearl. Yana ozgina trade kutishimiz kerak. Hozircha bizada ender pearl kam va do'stlar, yangilanish juda ham ajoyib, do'stlar. Qalqonni qaranglar, do'stlar, realistik. Wow, juda ham ajoyib, do'stlar, itemslarni qaranglar. Wow, juda ham realistik bo'libdi, do'stlar. Hozir endi bularni yopib olishimiz kerak, уже trade to'xtatish, do'stlar. Endi o'ldirmaslik bo'lmaydi. Demak, let's go. Bular o'ldirib, ko'zini qaranglar, do'stlar, yonishini. Juda ham realistik. Do'stlar, hozir endi bularni o'ldirmaslik bo'lmaydi, chunki o'sha oltinimiz qolmadi. Xo'sh, demak, qani nimalar beribdi? Ishqilib ko'z chiqqan bo'lsa, wow, juda ham ajoyib, 16 ta ko'z. Нереальный, do'stlar. Ajoyib, hozir endi kerakli narsani olishimiz kerak. Va do'stlar, mana buni qaranglar, kerakli narsani olamiz, narsani tashlaymiz. Aha, go'sht kerak bizga. Demak, mana wow, juda ham ajoyib, do'stlar, obsidian. Endi, do'stlar, o'zimizni portalimizga bormasak bo'lmaydi. O'zimizga kerakli narsani yig'ib bo'ldik. Bu juda ham topish qiyin bo'ldi portalni va nihoyat topdik. Lekin, do'stlar, endi tezroq portaldan chiqmaslik bo'lmaydi, do'stlar. O'zimizga kerakli narsalar yig'ib bo'lganmiz. Va nihoyat kirdik, juda ham ajoyib. Wow, do'stlar, juda ham ajoyib, bu nega realistik. Do'stlar, mana bu o'tlarni qaranglar, juda ham ajoyib. Hozir yotib olmasak bo'lmaydi. Do'stlar, demak, endi ertaga yangicha realistik hodisani guvohiga aylanamiz. Demak, do'stlar, wow, mana buni qaranglar, zombini ko'zini qaranglar, do'stlar. Qanchalik realistik, olovni qaranglar, portlashini qaranglar, olovni. Do'stlar, bu nimasi? Bu вообще realistik narsa-ku. Juda ham ajoyib, do'stlar. Wow, yonyapman, suv qo'ymasa bo'lmaydi. Wow, chilikni qaranglar, do'stlar. Temizlarni qaranglar, hammasi realistik. Bo'lishi mumkin emas. Yaxshi, hozir endi, do'stlar, men hozir qishloqlarga juda qiziqyapman. Hozir qishloqlarni oldiga bormasa bo'lmaydi. Qanchalik yuzi o'zgarib ketgan. Demak, do'stlar, hozir boramiz. Wow, do'stlar, men qo'yni qaranglar. Qanaqa qo'y? Voy, yuzini qaranglar, xuddi bir real hayotda qo'yga o'xshaydi. Xo'sh, demak, hozir qishloqlarni oldiga bormasak bo'lmaydi. Menga hozir juda ham qiziq qishloqlar. Demak, do'stlar, aha, qaydasizlar, qishloq? Va mana birinchi qishloq. Do'stlar, mana bunaqa qaranglar, juda ajoyib. Adashmabman, hammasi shunaqa ekan, bir xil ekan yuzi. Xuddi bir realistik tekstga o'xshab. Lekin buni o'ylaymiz. Wow, do'stlar, qaranglar, mana bu effektni qaranglar. Effekt xuddi trendni tushirib yuborayotgandek. Lekin bunchalik darajada o'zgarib ketadi deb sira o'ylamagandim. Hozir 4 va 5 kun, do'stlar. Xo'sh, demak, do'st, wow, do'stlar, mana buni qaranglar, itemslarni, ya'ni resurslarimizni qaranglar, umuman o'zgarib ketgan. Mana buni qaranglar, wow, juda ham ajoyib. Hammasi umuman boshqa darajada, do'stlar. Do'stlar, menga hozir mana kuvalni qaranglar, ko'mirni qaranglar, juda ham qiziq. Hammasi 3D, do'stlar. Mana bu nima bu? Bu olovchini qaranglar, do'stlar. Juda ham ajoyib. Mana buni qaranglar, xuddi yonib turibdi. Hozir endi biz Ender Pearlni Ender ko'ziga aylantirishimiz kerak. Demak, wow, mana buni qaranglar yonishini. Umuman boshqa darajada, do'stlar. Juda ham ajoyib, do'stlar. Mana bu obsidianni qaranglar, bu obsidian keyin bo'yniga obsidianmi deb o'ylayapman. Bunaqa obsidian ekan, do'stlar, mana buni qaranglar. Ichida nima taralib turibdi. Xuddi bu realistik animatsiya, do'stlar. Juda ham ajoyib, menga yoqdi bu, do'stlar. Vau, mana buni qaranglar, temirchalar, boshqa narsalar juda ham realistik bo'lgan. Ayniqsa bu kema bilan, mana bu kema deyapman, mana bu qayiq bilan mana bu narsalar. Vau, juda ham ajoyib, do'stlar. Endi tezroq Ender Dragonni patent topmasak bo'lmaydi. Hozir biz, do'stlar, suvga tushib oldik. Endi do'stlar, halicha suvga tushib olgan ekanmiz, shu atrofda ekan. Demak, do'stlar, hozir endi suvga tushganda qaranglar, ulgurmadik. Omadimizda. Demak, hozir endi qayiq bilan olamiz. Demak, do'stlar, endi, do'stlar, biz qidirishni boshlaymiz. Do'stlar, juda ham qotyapti. Qaranglar, находки 20 FPS, 26 FPS. Juda ham qotyapti, do'stlar, bu realistik tekstura bilan atmosfera juda ham qotyapti, do'stlar. Bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Mayli, do'stlar, endi shu bir amallab endi topishimiz kerak. Let's go. Nihoyat, do'stlar, biz hozir bu yerga tushib oldik. Juda ham ajoyib. Endi, do'stlar, hozir Ender Dragonni portalini qidirishimiz kerak. Boshida devanda uxlab olishimiz kerak. Yo'q, hali uxlamay ekan. Hali juda ham. Hozir yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa ham, lekin hali uxlab bo'lmay ekan. Ha, mayli, do'stlar, endilikda, do'stlar, endi shu atrofda topishimiz kerak. Bitta bizlarga hozir факел kerak, demak, факел ni yasab olmasak bo'lmaydi. Aha, ajoyib, yasab oldik. Endi shu orqali qidirishni boshlaymiz. Bu bizga endi qiyinchilik tug'dirmaydi. Demak, shu atrofda sandiq bor ekan. Oh, do'stlar, man алмаз ni qaranglar, Ender ko'z bilan алмаз ni qaranglar, qanchalik realistik. Hozir алмаз bizga juda ham kerak, do'stlar, алмаз olishimiz kerak. Albatta kerak bo'lib qoladi, do'stlar, Ender Dragon Portalda. Demak, bizlar hozir juda ham инвентарь imiz full ekan. Endi, do'stlar, hozir bu yerda adashib qoldim. Oh, juda ham ajoyib, bu yerda. Ah, do'stlar, mana topdik. Aha, endi mana bu спавнер ni tezroq sindirishimiz kerak. Aha, juda ham ajoyib. Va mana bunaqa deylik, do'stlar, таракан deyman bu o'zbek tilida. Juda bu ham realistik ekan. Uni ham o'ldirib olamiz. Demak, mana bu yerga yopib olamiz. Bu ortiqcha monstrlar xalaqit bermasligi uchun. Vau, Enderman mana u. Qanday qaraylik, do'stlar, Endermanni. Juda ham xavfliga o'xshaydi, ko'zi yonib turibdi. Mana bu zombini o'ldirib olamiz. Demak, endi, do'stlar, uxlamasak bo'lmaydi. Aha, uxlab oldik. Agar realistik hodisani guvohiga aylanamiz, do'stlar, hozir. Vau, do'stlar, bo'lishi mumkin emas, do'stlar. 1000 piksel o'zi umuman olganda Minecraftda default pikseli o'zi 16 piksel bo'lishi kerak, lekin mana bunaqa deylar 1000 pikselga 1000 piksel. Juda ham ajoyib, do'stlar. Juda ham reallashib ketgan. Mana bu yerlarni qaranglar, do'stlar, xuddi bir real hayotga o'xshaydi. Hozircha item sizlarga ta'sir qilmagan, lekin mana bu tekstura, ya'ni mana shu bloklarga ta'sir qilgan. Oh, juda ham ajoyib, do'stlar, mana bunaqa qaranglar. Xuddi bir chiziq chiziqcha bo'lgandek. Demak, hozir mana bularni qo'yamiz va endi portalga arqamanchasiga saklaymiz. Portalga kirib oldik, juda ham ajoyib. Vau, do'stlar, mana bunaqa qaranglar, bu yerda ham даже realistikga o'xshagan. Arbalet olgan ekanmiz. Endi birma-bir Ender Dragon kristalini portlatishni boshlaymiz. Dragon kristalni portlatib bo'lgach, endi o'zi bilan shug'ullanmasak bo'lmaydi. Aha, bir necha o'qlarni otamiz va endi urishni boshlaymiz. Demak, do'stlar, endi Ender Dragonni haqiqatan ham o'ldirishimiz kerak. Ehtiyotkorlik. Nihoyat bir necha qadamlar qoldi, do'stlar, juda ham ajoyib. Hozir endi biz asos ohistalik bilan o'ldirishimiz kerak, chunki hardcore rejimdamiz, do'stlar. Juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bo'lmasam bu imkoniyatimiz. Wow, juda ham ajoyib, do'stlar. Suv, voy, suv yo'q. Bo'lishi mumkin emas, bir o'limdan saqlanib qoldik. Ender Dragon bizdan ko'radi. Hozir endi o'zimizga верстак yasaymiz va bo'yniga olgan алмаз imizdan qilich yasaymiz. Endi o'zidan ko'radi bu. Ozgina joni qoldi, do'stlar, juda ham ajoyib. Bir necha urinishlardan keyin mana shu payt o'ldirishimiz kerak. Bo'lmasa agar shu payt o'xshamasa ham biz albatta arbaletimiz bilan o'ldiramiz. Demak, hech kim yana o'chirib olmasa bo'ldi, chunki hozir bu даже biz suvimizni ham wow, juda ham ajoyib, do'stlar. Hozir o'chirib olmadi. Demak, endi arbalet bilan o'ldiramiz oxirgi urinishimiz. Arbalet bilan o'ldirmasak, bo'lmasam iloji yo'q. Demak, yerga qo'ymasdan turib arbaletni o'ldirishimiz kerak. Let's go. O'ldiramiz. Aha, ikkinchi o'q. Demak, uchinchi o'q. Qo'nmasdan turib o'ldirishimiz kerak. Let's go. To'rtinchi o'q. Let's go. Beshinchi o'q. Mana nihoyat kallasiga tegdi, do'stlar. Ko'p joni ketdi. Juda ham ajoyib, do'stlar. Nihoyat Ender Dragonni zabt etdik. Juda ham ajoyib, men xursandman. Maqsadimizga erishdik albatta. Demak, do'stlar, bo'lishi mumkin emas biza. Mana bu yerdagi divanlardan foydalanmagan ekanmiz, do'stlar. Mayli, do'stlar, bo'lishi mumkin emas, lekin bekor biz инвентарь imizni to'ldirib, baribir ham yengdik, do'stlar. Demak, mana bu yerdagi урон larni olamiz. Yaxshi. Avval orqa machasiga tushgan bo'lsak, yana oldi machasiga chiqamiz. Yaxshi. Endi, do'stlar, biza Minecraft tugatganimiz haqida ozgina reklama bo'ladi. Albatta pauza orqali o'tkazib yuboramiz. Ha, mana, do'stlar, o'zimiz spawn joyimizga keldik. Endi, do'stlar, mana bu yerda, do'stlar, zombilar kelyapti. Do'stlar, kechqurun bo'lgan ekan, hozir uxlamasak bo'lmaydi. Demak, chetroqqa mana bu divanimizni qo'yamiz va ertalab buguncha kutamiz. Yangilanish, do'stlar, juda ham qo'rqyapti, do'stlar. Vau, bo'lishi mumkin emas, do'stlar, mana buni qaranglar. Do'stlar, juda ham ajoyib. Hozir, do'stlar, mana qilichni qaranglar, ozgina баг bo'lgan menimcha. Lekin, do'stlar, hozircha itemizlarga yoki boshqa narsalar umuman ta'sir qilmagan. Lekin, do'stlar, mana pikselni qaranglar, hozir yerdagi pikselni ko'ramiz, do'stlar. Let's go. Mana buni qaranglar, do'stlar. Bu nima bu? Toshmi bu? Bu nechi piksel, do'stlar? Cobblestone, tosh. Mana bu loymidi, do'stlar? Mana buni qaranglar pikselni, 2000 piksel. Do'stlar, bu bo'lishi mumkin emas, buncha ko'p piksel bo'lmasa. Hozir endi, do'stlar, daraxtlarni ko'rmasak bo'lmaydi. Do'stlar, FPS qaranglar, 30 FPS naqd. Demak, do'stlar, mana buni yerni qaranglar, do'stlar. E'tibor qilmagan ekanmiz. Barglarni qaranglar. Ey do'stlar, hozirda videomiz shu joyda yakunlanadi. Sizlar bilan har doimgidek men bo'laman. Ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar, do'stlar. Xayr, do'stlar.